Endilikda maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida tezlik chegarasi 30 km/soat qilib belgilangan hududlarda tezlikni oshirish holati qoidabuzarliklarni aniqlovchi maxsus qurilmalar tomonidan aniqlanish amaliyotga joriy qilinadi. Vatanimiz kelajaklari hayoti va sog'lig'i himoyasi uchun aslida barchamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz, birga birlashmog'imiz darkor. Amalga oshirilayotgan choralar esa qonunni mustahkamlash uchun xizmat qiladi xolos. Har bir qoida ortida qaysidir oilaning jajji farzandi taqdiri turibdi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilib, biz ularning taqdiriga befarq emasligimizni bildiramiz. Shunday ekan, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling.